zahrini sochgan, do'sting esa aholing qurbon qochgan. Shu vaqtda bir yetdi yod bag'rini ochgan, so'zlar aytar shirin zabon joyida. Ona qolib qizlarga tutilgan gullar, nafs deb harom tomon sarflanar pullar. Sayramay qo'yarkan hatto bulbullar, davring o'tganida yomon joyida. Ota-onasini tashlab qo'ygan bor, haloli uydayu ko'chada bir yor. Qaytar dunyo qaytadi afsus qilib zor, nadomatda qolarsan yomon joyda. Halol mehnat ila misqollab kiramiz, sal ko'paysa qaddimiz mag'rur keramiz. Yaratgan oldida javob beramiz, jannat yoki do'zax tomon joyi.